آبارم. از آبیتن کی ترکیه تنها جمادان کی؟ یورتیکه تاشیم ما. آبارم. وقتی یورتیکه تاشیه ده محله کمیتیتان اقتصاد کویدان سپرپی کلیب سیج آوتر زیاده. دیریم. منا. یت کل. بر میلیون یوز می. روز بولی هم ولم. Otaxon, masalan, bu joyda sovuqda, issiqda og'irib qolsa yoki biron og'ir kasallikka chalinsa, unga kim qarardi? Albatta qaraydigan odami o'zi yo'q. Bizning maqsadimiz qayerga bo'lsa ham uni bitta joyga joylash edi. Xullas, hozir men boraman, siyomga qilmayman. O'sha toyrakini siyomga qilmayman-da. O'zidan so'rayman, agar rostdan ham mana shu bir xonali uyni sizga sotib sotaman desa, o'sha aytgan narxingizga men olib beraman. Mana men hammani oldida va'da bera olaman. Lekin siz ham Manga oddigina narsa, oddigina va'da berishingiz kerak. Shu 5 mahal namoz o'qishingiz kerak. O'qiyman. Umuman bunaqa yomon bunaqa emas-u, yomon ishlarni qilmasligingiz kerak. Men yomon yo'lga borganim ham yo'q. Borganingiz yo'q deyotganim yo'q. Yomon yo'lga bormasligingiz kerak. Bormayman ham. Nimaga bunaqa qilyapti nog'ironlar? Rasmga olib odamlar sharmanda qilyapti. U begona odamlar kelsa, adresingizni ham bermanglar-da, pasportingizni ham qo'liga bermanglar-da. Kimdir o'sha videodan keyin kimdir sizga yordam qilishdimi? Ular xotini ham ikkita balasi dokumentni qildi, ketdi ular. Men epil olmadim. Ha, endi men shu uyni o'zim nomimga qilmoqchiman. Shopirga pul berib turib, uyni olishim kerak, apartament qilishim kerak bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas. Hozirgi vaqtgacha qancha berdingiz unga? Hozirgi bergan vaqtimgacha yana ozroq qolgan bo'lsa, 1 million pul berdim. 1 million berganlari yolg'on. Sotaman deganim yo'q. Bolalar uy olib beramiz. Shuni shovapti endi shu odam. O'zi ko'r bo'lyapti. So'zlaringizga ishondim, lekin yolg'on gapirganni Alloh o'zi kechirmaydi. Ha, Alloh kechiradi shuni. Yo'q, kechiradi emas, kechirmaydi, naboro. Kechirmaydi. Xudo olam tolla bitta nog'ironga yordam berib o'rnitdi u, nog'ironga yopishib, nog'ironni azor bergani ham Allohim u dunyoda jazo beradi. Yana bir bor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda mehr daryo insonlar. Xabaringiz bor, biz o'tgan safar o'tgan ikkita videomizda bitta o'sha ko'chada tilamchilik qilib yurgan amakini videosini chiqaruvdik va unga yordam beramiz deb va'da bergandik. Bo'ldi, bo'lmasam agar shu yerda tursangiz, xudo xolasa yana bir marta kelib, sizni xolingizdan xabar olamiz. O'sha dokumentlaringizni birgalikda qilamiz, xudo xolasa. Birinchi videoda pensiyasini to'g'irlab beramiz desak, u Farg'onali emas ekan, boshqa joyda ekan. Shuning uchun pensiyasini to'g'irlash iloji bo'lmadi. O'sha joyga borib, o'sha joyda to'g'irlash mumkin ekan. Ikkinchi videomizda esa xabaringiz bor, unga joy olib beramiz, uy puy olib berishimiz mumkin deb xalq oldida va'da beruvdik. Xullas, hozir men boraman, siyomga qilmayman. O'sha toyrakini siyomga qilmayman-da. O'zidan so'rayman, agar rostdan ham mana shu bir xonali uyni sizga sotaman desa, o'sha aytgan narxingizga men olib beraman. Keyin o'sha amakini menga aytishi bo'yicha, u 1 milliondan birinchi marta o'sha yashab turgan joyida joydagi egasiga, uy egasiga berdim deb aytuvdi. Biz hozirgi vaqtgacha qancha berdingiz unga? Hozirgi bergan vaqtimgacha yana ozroq qolgan bo'lsa, 1 million pul berdim. O'sha odam bilan kelishib, bu uyni olib beramiz deb unga va'da beruvdik. Keyin undan tashqari o'sha shopirman, shopirim deganiga, o'sha shopir oldiga borib, u bilan gaplashganimizda, mana o'zingiz eshiting. Sotaman deganim yo'q. Bolalar uy olib beramiz, shuni shovapti endi shu odam. Olib berishar ekan, sotsen, unaqa, bunaqa degan gaplarni o'zicha nima qilib gapiribdi. Xullas, eshitdingiz, u shopir hech qanaqa man pul olganim yo'q. Bu o'shanaqa, masalan, bizadan oldin ham bir necha odamlar unga yordam qo'lini cho'zish maqsadida uni oldiga kelibdi, unga yordam bermoqchi bo'libdi. Yordam berishga urinibdi, lekin afsuski bu tilamchilik qilish uchun o'rganib qolgan ekan. Ularning yordamini rad qilib, mana shunaqa tilamchilik qilishi yana davom etayotgan ekan. Yana ko'pchilikda o'sha yon atrofidagi ko'pchilik odamlardan so'raganimizda, bunga uy olib bersang, baribir shu ishini qilaveradi. Yana o'zing bilasan deyishdi. Shunga eng avvalo sizlardan so'ramoqchimiz, nima qilish mumkin mana shu joyda? Aytingchi, Buxoroga olib boramiz desak, u joyda ham sharoit ancha og'ir ekan. Qaraydigan odam yo'q ekan. U biror narsa bo'lib qolishi mumkin. Shunga hozirgi vaqtda to'g'risi boshimiz qotib qolgan. Shuning uchun iltimos, variantingizni nima qilish mumkinligini kommentariyaga yozib qo'ying. Keyingi videoda albatta buni qilishga harakat qilamiz. O'sha ko'rdingizmi? Rohila desam ham demaydi-da. Assalomu alaykum. Alaykum. Ok, yaxshimisiz, tuzimsiz? Onadonlar tejmi? Mana bu sizga 5 ming. Ha? Sizga deyman. Hozir duo qilaylik. Haligi sizlami? Qaysi biri?
kameraga olgan. Qaysi kameraga? Nimaga bunaqa qilyapti nogironlar? Rasmga olib odamlar sharmanda qilyapti. Yo, bizga aytishdi, sharmanda qilayotgani yo'q ekan, ular sizga yordam berishmoqchi ekan. Siz unaqa bo'lmaydi. Bu bilasizmi? Bu dunyoda o'tadi, ketadi o'g'lim. Bu dunyoda savol javobi eng katta gunoh. Mana o'zi yo'q, qulatiring. Videoga tarqalib ketdi. Mana oborgan bilan organ nima qildi mana? Oborni tergov qildi, kim dedi, men bilmasam dedim, bittasi kelib dedim, buni rasmlarga oldi ketdi dedim. Buni qildi. Begona odamlar kelsa, adresingizni ham bermang dedi. Pasportingizni ham qo'liga bermang dedi. U yordam beradiganlar dedi. Mana tashkilotlar bor, mana nimalar bor. O'zlari kelib, o'zlari chaqirib nima qiladigan, surishtiradigan joylar bor. Unaqa qilmang. O'sha siz aytgan joyda biz ishlaymiz da. Bizaga o'xshagan blogerlarga prezidentni o'zi ishonch bildirgan, mana shunaqa muammolarni olib chiqqin, keyin yordamga muhtojlar bo'lsa yordam bergan, qo'lingdan kelguncha deb prezidentni o'zi bizaga ishonch bildirgan. Tushunasizmi? Lekin men u joyda yomon narsani ko'rganim yo'q-da. Maqsad sizga yordam berish bo'lgan. Sababi ko'chada turibsiz ekan, mana farzandlarim yo'q, bunaqa meni tashlab ketishdi debsiz-da. Maqsad sizga yordam berish bo'lgan. Endi ana ular kimdir o'sha videodan keyin kimdir sizga yordam qilishdimi? Hech kim yordam bermadi, hech kim. Nimaga yordam berishmadi? Yordam berish kerak edi. Yo, mana masalan portalga telefon qildim. Portal telefon qilib, pasportni o'zlari qo'llari bilan olib kelib berdi. Pasportim yo'q edi, yonib ketgan edi. Biz Iskitdan uyda yashardik. Uy yonib ketgandan keyin hamma hujjatlar yongandan keyin ular xotinim, ikkita balasi dokumenti qildi, ketdi ular. Men epil olmadim. Mana bitta shopirimni uyida ijarada yashayapman. O'shani hozir davlatimiz aytayaptiki, bering pulni to'plab shopirizga. Mana shu uyni oling, aparim qilib qo'ying o'zingiz deyapti. Kim kelsa yordam ko'rib ketar. Oling, pulini oling, o'tkazib yuboring. Mana uy tayyor uy bu, shopir sotaman deyapti. Mana o'shani o'tkazib aytdim, o'sha yordam beradigan. To'plab beryapsizmi axir? Ha? Unga aniqmi? Ha? Berayotgan bo'lsangiz bo'ldi-da. Men aytdim, 10 yilda bitadimi, 5 yilda bitadimi, 4 yilda bitadimi dedim. Mana shuni dedim, uyni menga aparimni qilib qo'yasan dedim. Undan tashqari yana pensiyangizni to'g'rilab berishmoqchi ekan, nimangiz, pasportingiz, propiskangiz bu yerda emas ekan. Bu yerda vaqtinchalik, o'zingiz Buxorodan ekansiz, shunaqami? Shunaqa? Ha, endi men shu uyni o'zim nomimga qilmoqchiman. Farg'onadan sotib olmoqchisiz. Ha. Yana qanday yordam kerak bizadan? Ha? Yana qanday yordam kerak bizadan? Men hozir faqat shu shopirga pul berib turib, uyni olishim kerak, apartament qilishim kerak bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas. Qancha kerak ekan pul shopirizga? Endi buni beramiz-da harakat. Endi o'shani shopirdan bilish kerak-da, necha pul kerak bo'ladi. Kelishmadingiz, prosta pulni to'plab beraveryapsiz. Shunaqami? Ha. Hozirgi vaqtgacha qancha berdingiz unga? Hozir bu bergan vaqtimgacha yana ozroq qolgan bo'lsa, 1 million pul berdim. Договор shuna bo'lgan, chirit uchastkovo yozib, qog'oz yozib olganmiz. Hammasi men chirit uchastkovo hal qilganman. Sir bo'lmasa, hozirda kuniga qancha topasiz? Men hozir mana kuniga 30 ming, 40 ming zo'rg'a topaman. Avqotim bor, mashina kiram bor, uqa boraman, buqa boraman, poliklinikalarga boraman, doktorlarga boraman, dori darmon olaman. Ko'zimga borib, dori oqizdirib kelaman. 6 oy muxlis berganda o'zi ko'r bo'lyapti. So'zlaringizga ishondim, lekin yolg'on gapirganni Allohga o'zi kechirmaydi. Ha, Alloh kechiradi shuni. Yo'q, kechiradi emas, kechirmaydi, naboro. Kechirmaydi. Yolg'ongo'ylik qilganni ham kechirmaydi. Ha, o'shanaqada. Lekin yordam berish maqsadida faqat masalan bironta kamchiligi bo'lsa, uni olib chiqish emas. Bironta yomon yo'lda ketayotgan bo'lsa, uni yomon yo'ldan qaytarish ham yordam keradi-da. Chunki bitta odam bir necha odamni hayotini buzib tashlashi mumkin-da. Men shunaqa insonman, el yurti yaxshi duo qilaman, hamma xalq biladi, hamma xalq menga o'rgangan. Mana boshqa joylarda borsangiz, hamma namoz o'qiysizmi? Namoz o'qiysizmi? Ha, o'qiyman. Vaqtingiz bo'lmaydi bu yerda bo'lsangiz. Bitta vaqtim bo'lmasa, mana shu yerda ichimda toqaratimni qilib, shu yerda kelib o'qiyman. Bo'ldi, dindan xabaringiz bo'lsa, xursandman. Ha, bu hech vaqtda nima bo'lmaydi bu. Hozir mana shunaqa ahvolda yurmasligingiz uchun bizadan qanaqa yordam kerak sizga? Menga faqat sizlardan, mendagi sizni xalq ko'ribdi-da, sizni
Agar qo'llaringdan kelsa, yo'q. Qo'llaringdan kelsa mana shu shopirni telefon qilib beraman, shopir kelsin. Shopirni olib borib uyini ko'ringlar, pulini sanaylar, mana shu sizlardan minnatdor bo'laman. O'shanaqami? Ha. Nomerini bering bo'lmasam, shopirga telefon qilamiz. Qiling nomerini beraman. Mayli, aytishingiz. Mana shuna bu dunyo ham, u dunyo ham sizlardan rozi bo'lib ketaman. Albatta. Duolar qilaman. Ey yurtimizga, ha? Kelyapti mı? Kani? Kani? Toyer! Xullas, bitta ha, bitta Buxorolik otaxon, bitta oyog'i yo'q. Hozir ko'chada tilamchilik qilib yuribdi. O'shanga yordam berish maqsadida xullas, hozir men boraman, siyomga qilmayman. O'sha toyir akani siyomga qilmayman-da. O'zidan so'rayman, agar rostdan ham mana shu bir xonali uyni sizga sotib sotaman desa, o'sha aytgan narxingizga men olib beraman. Mana men hammani oldida va'da beraman. Lekin siz bundan keyin, masalan, hozir sharoitim og'ir, unaqa bunaqa deyapsiz-ku. Bundan keyin qancha pul topsangiz ham, birinchi navbatda bunaqa ishni qilmaysiz. Xo'p, hozir o'sha toyir akani oldiga boraman, buni kelishib olaman, o'sha uy narxini unaqa qilib, xudo xolasa qulimdan kelguncha sizga yordam beraman. Shu uy masalasi bo'yicha. Lekin siz ham menga oddigina narsa, oddigina va'da berishingiz kerak, shu 5 mahal namoz o'qishingiz kerak. O'qiyman. Umuman bunaqa yomon bunaqa emas, yomon ishlarni qilmasligingiz kerak. Men yomon yo'lga borganim ham yo'q. Borganingiz yo'q deyotganim yo'q, yomon yo'lga bormasligingiz kerak. Bo'ldi. Bormayman ham. Nimaga dedingki? Sizga va'da bersiz bo'ldi menga. Mana shu sizlarga va'da beramanki, mana shu sizlarga bergan pullaring, mana shu sizlarga bergan uylaring menga sizlarga Allohimning dargohlarida ehson bo'ladi. Oda abitten ki çıkıp gitmez cumadan ki. Yurtdaki taşıyım ha. Oda yurtdaki taşıydı. Mahalle kemitetten uçak soğudan sprap yakalıp sizi okul verirdi. Bana. Hiç pul? 1,100,000. Evet. Razı bulayım ha oğlum. Bir su vereyim. Bana. Sıkan hayli esanların Allah'ım dergi okulda kabul bulsun. Hadi şaşırmayın, ben bir çıra öyle kılı dua okuyayım.